Shvetsariyaning Cialux brendidan yana bir ajoyib, вообще hamyonbop super mahsulotimiz bu. Ватный diskni o'rnida bizda mana shunaqangi ajoyib matochalarimiz. Mana mato bo'lakchasi, mana xuddi mana shunaqa holatda, ya'ni paxtadan ko'ra sitilib ketmaydi, titilmaydi. Judayam ajoyib bo'lgan mahsulotimiz. To'rt qavatli, xohlasangiz ikkiga bo'lib, buklab ishlatsa ham bo'ladi yoki yuzingizga maska sifatida foydalanmoqchi bo'lsangiz ham, yopishtirib qo'yib, ustidan maskani sursa ham bo'ladi. Xuddi mana shunaqa 240 dona bo'ladi. Narxi ham judayam hamyonbop. 20 talik 100 talik ватный diskni 20 mingga sotib olasiz. Uni o'rniga bu judayam, judayam unumli va foydali bo'lib hisoblanadi. Даже o'sha maskalaringizni, yuzga suradigan maskalarni shuni ustidan qo'yib nima qilganda ham bo'ladi. Xb чист paxtadan mana tayyorlangan, 240 dona bor, adashmaymiz. Mana xuddi mana shunaqa ko'rinishda ajoyib ватный disk o'rnida foydalanadigan matochalarimiz.